Amerika savdo vaziri Wilbur Ross O'zbekistonni ayni damda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lish oqibatlaridan ogohlantirdi. Unga ko'ra, ittifoqqa qo'shilish O'zbekistonning jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish muddatini cho'zib yuboradi. Iqtisodchilar vazirning gaplarini mustaqil O'zbekistonga nisbatan bosim sifatida talqin qilmoqda. 22 oktyabr kuni Washingtonda ikki davlatning yuqori lavozimli mulozimlari ishtirokida o'tgan Amerika-O'zbekiston biznes forumida gapirgan vazir shunday dedi. Bozor iqtisodiyotining muhim maqsadlaridan biri O'zbekistonning jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishidir. Biz ushbu harakatlarni to'liq qo'llab-quvvatlaymiz. O'z o'rnida o'zbekistonlik hamkorlarimizni jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishda yangi kelishuvlarning ta'sirini diqqat bilan qarab chiqishga chaqiramiz. Masalan, ayni damda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lish O'zbekiston rahbariyati tomonidan belgilangan Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish muddatini cho'zishi va murakkablashtirishi mumkin. O'zbekiston rasmiylari Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga va Jahon savdo tashkilotiga a'zolik o'rtasida ziddiyat yo'qligini ta'kidlab keladi. AQShga safar oldidan 4 oktyabr kuni gapirgan O'zbekiston Senat raisining o'rinbosari Sodiq Safoyev Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining barcha a'zolari Jahon savdo tashkilotiga ham a'zo bo'lgani bois ikki tashkilot o'rtasida ziddiyat yo'qligini ta'kidlagandi. Biroq Safoyevdan sal oldinroq 19 sentyabr kuni Toshkentda matbuot anjumani o'tkazgan Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi O'zbekistonning Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishi yana 6-7 yilga kechikishi mumkinligini aytgandi. Vazirlikning bu gapi O'zbekistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lish jarayoniga aloqadormi yoki yo'q, noma'lum. Bu haqda kun.uz sayti xabar bergandi. Keyinchalik vazirning ushbu gaplari noma'lum sabablarga ko'ra maqoladan olib tashlandi. O'zbekiston 1994-yilda Jahon savdo tashkilotiga kirish uchun ariza bergan. Hozirda mamlakat uning ishida kuzatuvchi sifatida ishtirok etadi. Qozog'istondan iqtisodchi Safarboy Jubayevga ko'ra, Jahon savdo tashkiloti va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bir-biriga raqobatchi tashkilot emas, balki ular ayrim holatlarda bir-birini to'ldiradi. Masalan, O'zbekiston bu ikki tashkilotga kirmoqchi bo'lsa, avtomobil olib kirishga bo'lgan davlat boji kabi yuqori bojxona to'lovlari siyosatidan voz kechishga to'g'ri kelishi mumkin. Iqtisodchining ta'kidlashicha, Yevrosiyo ittifoqi tarkibidagi 5 davlatning barchasi Jahon savdo tashkilotiga a'zo va O'zbekistonning ittifoqqa a'zo bo'lishi Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish yo'lida tayyorgarlik vazifasini o'tab berishi ham mumkin. Jubayev Amerika savdo vazirining O'zbekistonga nisbatan ogohlantirishini siyosiy bosim sifatida ko'rayotganini bildirdi. Amerika Qo'shma Shtatlarining savdo ministrining O'zbekistonni Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilish masalasida o'z fikrini bildirganini men bir qiziq ko'ryapman. Chunki bu O'zbekistonni, mustaqil O'zbekistonning o'zini bir hal qiladigan masalasi. Unga endi Amerikaga o'xshagan shunaqa katta davlatning bir vakili shuni ogoh qildiraman, ogohlantiramiz, uni bir salbiy ta'sirlari bor deyishi, menimcha bu xalqaro siyosiy diplomatiyada ko'p qo'llanilmaydi. Kuzatuvchilar O'zbekiston mintaqada ikki qudratli davlat, Amerika va Rossiyaning geosiyosiy ta'siri markaziga aylanganini aytishadi. Amerika O'zbekiston biznes forumini Washingtondan turib yoritgan Amerika ovozi muxbiri Nabahor Imov va ikki qudratli davlatning mintaqadagi manfaatlari yo'lidagi bosim O'zbekiston rahbariyatiga tushayotganini ta'kidlaydi. Qo'shma Shtatlar siyosiy quvvatlovi hozir O'zbekiston uchun nihoyatda muhim. Ayniqsa Washington bizning nazarimizda O'zbekistonda demokratik islohotlar ro'y bermoqda, sistematik o'zgarishlar bo'lyapti va bo'laverishi kerak. Biz quvvatlaymiz, yordam beramiz, texnik yordam beramiz, sarmoya ko'lami oshadi, harbiy yordamni oshiramiz, ta'lim sohasiga va boshqa jabhalarda ko'maklashamiz deb turgan paytda Toshkent unga albatta yo'q deyishi juda ham qiyin. Lekin boshqa tarafdan albatta Rossiyaning ham o'ziga xos ta'siri bor. Rossiya yirik biznes sherik O'zbekiston uchun. O'zbekiston iqtisodiy taqdiri bu mamlakat bilan chambarchas bog'liq. Endi hamma yuk bosim endi O'zbekistonning ustida, ya'ni O'zbekiston har ikki tarafni xursand qila oladigan bir yechimga kelishi kerak.